Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Zemin Sahmedova psixologist yana savollarga javob berishda davom etaman. Assalomu alaykum. Atrofimdagi odamlarga ishonchsizlik bilan qarayman. Sababi yoshligimdan birga katta bo'lib, sirlashib katta bo'lgan do'stim puldorlar bilan do'stlashib ketgan. Men esa el qatori ishchiman. Shuning ta'sirimi bilmayman. Insonlarga go'yo menga bo'lgan munosabati soxtaga o'xshaydi. Endilikda o'zim atrofdan yolg'izlanib qolyapman. Iltimos, maslahat bering. Oldindan rahmat. Har bir inson o'zini o'lchaydi. O'lchov birligi nima bilan? Mana siz o'zingizni o'lchasangiz, kilogramm bilan o'lchaysizmi? Amerikada yoki boshqa joyda kilogramm o'lchovi bilan o'lchamaydi. Yoki tarixdan qarasangiz, insonning vaznini boshqa o'lchov bilan o'lchashgan. Yoki metr bilan o'lchamaydi. Qulochlab o'lchangan, gazlab o'lchangan, bir gaz bir quloch deyilgan. Xuddi shuningdek, har bir insonda o'lchovi bor. Mana siz insonlarni nima bilan o'lchayapsiz? Puldor yoki pulsizligi bilan o'lchamoqdasiz. Va ba'zi o'rtoqlarim puldor bo'lib ketishganligi uchun deganingiz, siz insonlarni puldorligi yoki pulsizligi bilan o'lchamoqdasiz va o'zingizga bir laqab qo'ydingiz. Men pulsizman, oddiyman deb. Balkim o'sha puldor o'rtog'ingiz insonlarni yaxshilik mazmuni bilan, ma'naviyat bilan uning nima bo'lgan taqdirda ham do'stona yaqinligi, sirdoshligi bilan o'lchayotgandir. Siz uni puldorligi bilan o'lchab uzoqlashgandirsiz. Va sizning unga qarab, sen puldorsan, sen puldorsan, men oddiyman deb munosabat qilganligingiz uni sizdan uzoqlashtirgandir. Aybni ana shu puldor bo'lib ketib, boshqa o'rtoqlarga do'st bo'lib ketganlarga to'nkash eng oson yo'l. Kimga ishonish kerak? Inson o'ziga ishonish kerak. Sizning ustingizdagi libosingiz, sizning cho'ntagingizdagi pulingiz, o'zingizga nisbatan men oddiy odamman deyishingiz bu sizning ichki meningizdir. Va mana shu ichki mendagi bor narsalarni boshqalarga ulashasiz. Ichki meningizdagi bor narsalar bilan boshqalarni baholaysiz. Men pulsizman deganingiz boshqalarni puldor deb baholaysiz va ularni puldorlik uchun yo yomon ko'rasiz, yo uzoqlashasiz va oqibatda yolg'iz qolasiz. Siz insonlarni haqiqiy do'stligi bilan nima bo'lgan taqdirda ham shu insonga ishona olish mumkin degan o'lcham bilan o'lchang. Balkim ana shu puldor o'rtog'ingizga xuddi sizga o'xshagan nima sirini aytsa ham sizga ishonib bo'ladigan o'rtoq kerakdir. Ya'ni bu joyda psixologiya ilmi bilan baho bersak, o'zini yolg'izlanishi, boshqalar bilan chiqisha olmasligi, har bitta insonni o'z ichki dunyosidagi ojizlik bilan baholashi insonni yolg'izlashtirib qo'yadi. Buyuk insonlarni atrofida har doim unga ishongan, uni orqasidan ergashgan, o'sha buyuklikni resursdan foydalana olgan shogirdlari, hamkasblari, birga harakat qiluvchi hamkorlari bo'ladi. Siz esa yolg'izsiz. Siz shunday insonlar bilan birga ham bo'la olmadingiz va orqangizdan yetaklashga ham ichingizda kuch topa olmadingiz. Faqat ayblash. Ularni soxtalikda, ularni sizga munosabat qilayotganida xuddi sizning ustingizdan kulayotganlikda ayblamoqdasiz go'yo. Buni tilingizga olib tan olmasligingiz mumkin, lekin sizning ong ostingiz, ichki dunyoingiz xuddi mana shu so'zlashuv bilan atrofga qaramoqda. Uning puldorligi, uning mehnatkashligi, uning omadliligi, uning bilim olishdan, maqsad qo'yishdan charchamaganligi
u soxtalik emas. Nima qilish kerak? Uzoqlashgan do'stlaringiz bilan do'stona samimiy munosabat qilishga kuch toping. Albatta, ular sizga vaqt ajratmasligi mumkin. Albatta, ularning sizga umuman vaqti bo'lmasligi mumkin. Chunki oldidagi maqsad yo'lida nafas olayotgan, qadam tashlayotgan insonni albatta nimalargadir bo'sh vaqti bo'lmasligi mumkin. Faqatgina men bilan gaplash, men seni qachondir sinfdoshing bo'lganman, qachondir o'rtog'ing bo'lganman degan narsa yoqmaydi. Sababi inson o'zgaradi. Inson o'zgargan paytda o'zini fikrini tushuna oladigan, harakatlarini qo'llab-quvvatlaydigan hamkorlari, sirdoshlari kuchli insonlar yonida bo'lishni istaydi. Siz ham o'zingizdan kuch toping, ilm oling, maqsad qo'ying. Mana shu aqli ustun, buyukligi tan olingan shu oqibatida pul resursiga ham, moliyaviy imkoniyatga ham ega bo'lgan insonlar bilan fikr almashib, birgalikda bo'lishdan charchamang. Bu rivojlanishning yagona yo'li edi.